hozirgi kunga kelib yo'qolib ketish xavfi mavjud bo'lgan va dunyo bo'yicha ellik ikki turi bo'lgan pushti saqo qushi viloyatimizning Qo'shrobot tumanidan topilgan qizil kitobga kiritilgan pushti pelikan nomli noyob qush kukalla mahallasida yashovchi fuqaro tomonidan qutqarib qolingan shundan so'ng ushbu qush tabiat resurslari vazirligi samarqand viloyati boshqarmasiga tibbiy ko'rikdan o'tkazish maqsadida olib kelinadi mas'ul xodimlar tomonidan ko'rikdan o'tkazilgach Jonboy tumanining zarafshon qo'riqxonasiga yuborildi o'zi bu qushlar to'da to'da bo'lib yashaydi yolg'iz yurmaydi ovqatlanishi ham to'da bo'lib ko'lda suv omborlarida baliq bor joylarda qo'nganda lar to'da bo'lib bitta guruh bo'lib baliqni bir tomonga haydab mana og'zini ko'ryapsizlarmi buni og'zini ochib shu baliqni tutib yeydi faqat asosan bliqni oziqlanad ozi bir o'zi bo'lganda ozlanish qiyin bo'ladi shuning uchun bunda qo'lda ozoqlantiramizda uch o'thish davri boshlanganda boshqa shunga o'xshagan qushlar uchib o'tgan davrida uni ham qo'yib yuboramiz keyin bugun esa 2 oy oldin jarohatlangan holatda olib kelingan burgut ham qoruqxona xodimlari tomonidan tabiat qo'yniga qaytarildi zulfiya va ali muhammad muxbir o'z sayti uchun